O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miramonovich Saudiya Arabistonida so'zlagan nutqlarini o'zinglar eshitdinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli rais janoblari, hurmatli delegatsiya rahbarlari. Global siyosat kun tartibidagi eng o'tkir va og'irlikli masala Falastin muammosiga bag'ishlangan bugungi jabrlangan falastinlik bolalar va ayollarni O'zbekiston shifoxonalarida beg'araz davolashga tayyorligimizni bildiramiz. Biz Falastin xalqiga amaliy yordam ko'rsatish masalalarini kelgusi yili Samarqandda o'tadigan Kurfas Arab davlatlari Markaziy Osiyo sammitida ham muhokama qilish niyatdamiz. Bu inson meni prezidentim. Dunyodagi eng krasavchik prezident. Chunki Falastindagi bo'layotgan holatlarni ko'ryapsizlar. O'zbekiston Falastindagi dindoshlarimizga yordam berishga tayyor. Kerak bo'lsa больницада, kerak bo'lsa har tomonlama yordam beramiz deb gapirdilar. Alloh rozi bo'lsin shu prezidentimizdan. Dunyo turguncha tursinlar. Tuganmas sog'lik, salomatlik tilayman. Meni prezidentim deganlar bittadan like bosib qani ko'rsataylik-chi. O'zbekiston hamisha olg'a. O'zbekiston birovi dindoshlarini tashab qo'ymaydi qiyin kunda. Xalqi, nafaqat xalqi, prezidentimiz ham tashab qo'ymaylar. Alloh rozi bo'lsin.